Mirziyoyevning topshirig'i asosida davlatimiz tomonidan muborak Ramazon oyida yana bir xayrli, ulkan ahamiyatga ega mehr deb nomlangan insonparvarlik operatsiyasi amalga oshirildi. Prezidentimizning topshirig'iga binoan 156 nafar vatandoshimiz, asosan ayollar va bolalar yaqin sharqdagi qurolli mojarolar hududidan yurtimizga qaytarildi. Ular bugun maxsus aviareysda Toshkent shahriga olib kelindi. Aldov oqibatida o'zga yurtga borib qolib, og'ir hayotiy davrni boshidan o'tkazgan bu insonlarga davlatimiz tomonidan tibbiy, psixologik, moddiy va ma'naviy yordam ko'rsatilmoqda. Ularning tinch hayotga qaytib, jamiyatga moslashishlari, ta'lim va ijtimoiy dasturlarda ishtirok etishlari uchun zarur sharoitlar yaratilgan. Boshpana va ish bilan ta'minlash choralari ko'rilgan. Ushbu insonparvarlik operatsiyasi haqida kechki dasturlarimizda batafsil va atroflicha ma'lumot beramiz.